o'ta xavfli. Bitta odam yig'lab aytyapti menga. Bir joyga borgan, bir joyga joylashgan oila bo'lib. Joylashgan hammasi bitta bola o'g'illari. Sig'may qolgan. Bir oy muddatga keyin o'sha bitta jamoa bor, Ashir deydi, 10-chi rayon. 10-chi rayonda shunaqa. 10-chi rayondagi kimdir aytganki, o'g'lingizni bizga bering, bizda turib tursin, bir oy, ikki oy, keyin joy topsangiz, olib ketaverasiz degan. Bo'pti deb berib yuborishgan, o'zlari bu yoqda joylashib faoliyatni boshlashgan va yana bitta dom topib haligi bolani olgani borsa, bola bormayman demiş. 14-15 yoshli, 16 yosh atrofidagi bola. Nimaga desa men Suriyaga ketaman demiş. Bir oyda kallasini o'zi buzishgan. Bir oyda. Tayyor qilib qo'ydi Suriyaga. Mana bunaqa xavfli tomonlari bor. Uni ota-onalar, mana jonli muloqotdan bo'lyapti bu yerda. Ota-onalar e'tiborga olish kerak. Xavfli hudud. Bir narsaga yaxshilikka erishaman deb kimnidir qo'liga mina bo'lib borib tushmaslik kerak. Uni oldini olish kerak. Endi hukumat doirasida ham buni oldini olish kerak. Qanaqa ma'noda? Bosim bilan, tazyiq bilan, taqiq bilan bo'lmaydi bu. Nima bilan? Shu joyda o'sha kvotani ta'minlash bilan bo'ladi. Ta'limni shu joyda qilish bilan bo'ladi. Bu mening taklifim. Boshqa taklif bo'lsa qilish kerak, lekin bu muammoni yechishimiz kerak. Millatni birdamligiga putur yetkazmasligimiz kerak. Ketsin, Amerikada borib o'qisin. Menga desa, Angliyada borib o'qisin, lekin o'sha o'qigan joyida qaytib kelib millatni o'ylasin. Hamma chiqib ketaverishi yaxshi emas. Kimdir millatni o'ylash kerak, kelajakda farzandlarimiz qolsin shu yerda. Men buni ko'p gapirdim. Yevropada Telegram guruhlari bor-da, Yevropada yashayotgan o'zbeklarning guruhlari. Shu Telegram guruhdan bitta ovoz keldi menga. Suhbat 2 soatlik, 2 yarim soatlik suhbat. Ya'ni erkin suhbat. Yevropada yashayotgan odamlar Yevropada yashayotganligidan pushaymon. Puli bor, moli bor, sharoiti, ishi, hamma narsasi bor, farzand, ikkinchi avlod yo'q. Oiladan chiqib ketyapti. Mutlaqo ota-onani bir tiyinga olmaydi, til yo'q. Din yo'q hattoki, ba'zilari ateist bo'lib ketyapti. O'g'li Yevropada, o'g'li, men LGBT gay bo'laman desa, ota-ona aralasha olmayapti. Ular aytyapti, hozirgi kunda o'sha muqaddas tushunchalarimiz saqlanib qolgan yurt o'zbek yurti. Qaytishimiz kerak deyapti. Mana shundan tashvish qilyapmiz. Bu tomonda bu muammo, bu tomonda qo'liga qurol oladigan paydo bo'lib qolyapti. Nima qilishimiz kerak? O'zimizga buni tashkillashtirishimiz kerak. Inshaalloh shunda yechim bo'ladi deb o'ylaymiz. Bu ham fikr, fikrlar dialektikasidan manfaatlar chiqadi. Hozir shuncha gap bo'ldi, kimdir yana nimadir fikr tashlaydi o'rtaga, inshaalloh yechim bo'ladi. Rahmat sizlar bilan ko'rishganimizdan xursandmiz. Yana ko'rishlik umidi bilan suhbatni yakunlaymiz.